2 turbo 2XL ga qarshi Equinox 2. Bu ham 2 turbo. Parametrlar bir xil, ko'ramiz qaysi yutadi. Tayyormisiz? Tayyormisiz? 1 2 3. Tayyormisiz? Tayyormisiz? 1 2 3. Shu do'stim otdan tushsa tushadi, egardan tushmaydi, lekin Malibuga baribir yutqizadi. Yutqizgan kurashga to'ymas degan gap bor. Harakat qildik, nima deysizlar endi? Mayli. Endi keyingi moshina kim yutqizmoqchisan, o'rtoq? Ayt. BYD Songl va Equinox 1 kerak menga. O'sha yutqizib berasan, a? Yutib beraman, ko'rasizlar. Do'stlar, do'stlar, ushbu video qiziq bo'lsa, like bosib qo'ying va shu video 50 mingta like yig'sa, BYD nima deydi? Song L bilan qo'yib qo'yaman. Bo'ldi. Hammaga omad.